Assalomu alaykum aziz tomoshabinlarim. Bugun sizning e'tiboringizni talab qiladigan o'ta muhim mavzu haqida gaplashamiz. Ayniqsa hurmatli nafaqaxo'rlarimiz va ularning oila a'zolari uchun bu ma'lumotning qadri beqiyos. Prezidentimiz tomonidan imzolangan har bir nafaqaxo'rning hayotiga bevosita ta'sir etadigan 6 ta yangi qonun va qarorlar haqida batafsil ma'lumot beraman. Bu o'zgarishlar shunchaki qog'ozda qolmaydi. Balki sizning kundalik turmushingizga, moddiy ahvolingizga va huquqlaringizga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Shunday ekan, ushbu videoni bir daqiqa ham o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishingizni, hozirroq kanalimizga obuna bo'lishingizni va videoga like bosib qo'yishingizni iltimos qilaman. Bu sizning kelajagingiz uchun juda muhim, ishonchingiz komil bo'lsin. Avval qanday edi va hozir nima o'zgardi? Bu savolga javob berish uchun avvalo shuni tushunishimiz kerakki, nafaqa tizimi doimiy ravishda takomillashtirib boriladi. Biroq so'nggi paytlarda kiritilgan o'zgarishlar shunchaki kichik tuzatishlar emas. Balki nafaqaxo'rlar hayotini tubdan yaxshilashga qaratilgan kompleks chora tadbirlar majmuidir. Ilgari nafaqaxo'rlar ko'pincha murakkab byurokratik jarayonlarga duch kelishar. Ba'zi ijtimoiy imtiyozlardan bexabar qolishar yoki ulardan foydalanishda qiyinchiliklarga duch kelishardi. Masalan, nafaqani qayta hisoblash uchun uzoq navbatlarda turish, hujjatlar yig'ishga ko'p vaqt sarflash. Ba'zi imtiyozlar haqida faqat xabardor do'stlardan eshitish hollari uchrab turardi. Hukumatimiz ushbu kamchiliklarni inobatga olgan holda nafaqaxo'rlarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, ularning hayot sifatini oshirish va ularga xizmat ko'rsatish jarayonlarini soddalashtirish maqsadida bir qator muhim qonuniy hujjatlarni qabul qildi. Bu o'zgarishlar nafaqaxo'rlarga yangi imkoniyatlar yaratadi va ularning huquqlarini yanada mustahkamlaydi. Endilikda ilgari ko'plab insonlar uchun qorong'u bo'lgan ba'zi masalalar oydinlashdi. Yangi imtiyozlar paydo bo'ldi va mavjud imkoniyatlardan foydalanish ancha osonlashdi. Asosiy qism 1. Batafsil tahlil. Nimani bilishingiz kerak? Kimlar xavotir olish kerak va kimlar yo'q? Mana o'sha 6 ta muhim qonun va qarorlar haqida batafsil ma'lumot. Har birini chuqur tahlil qilamiz, kimga qanday ta'sir qilishini misollar bilan ko'rib chiqamiz. Nafaqalarni indeksatsiyalash mexanizmini takomillashtirish to'g'risida bu qonun nafaqa miqdorini inflyatsiya darajasiga mos ravishda avtomatik oshirishni nazarda tutadi. Ilgari nafaqalarni oshirish bo'yicha qarorlar vaqti bilan va ko'pincha oldindan aytib bo'lmaydigan tartibda qabul qilinardi. Ba'zan narxlar o'sishi nafaqa oshishidan tezroq sodir bo'lib, nafaqaxo'rning xarid qobiliyatini pasaytirardi. Endilikda hukumat yilga kamida 2 marta belgilangan tartibda inflyatsiya darajasini inobatga olgan holda nafaqa miqdorini avtomatik tarzda oshirish majburiyatini oldi. Bu degani endi siz har safar qimmatlashishni ko'rganingizda nafaqa miqdori qachon oshadi deb xavotirlanishingizga hojat qolmaydi. Tizim avtomatik ravishda ishlaydi. Kimga foydali? Bu qonun barcha nafaqaxo'rlar uchun istisnosiz katta ahamiyatga ega. Ayniqsa faqat nafaqa hisobiga yashaydiganlar uchun bu qoidalarning o'rnatilishi moliyaviy barqarorlikni ta'minlaydi. Real hayotdan misol. Tasavvur qiling, Toshkent shahrida yashovchi 7 yoshli Oysha buvi, uning yagona daromadi nafaqasi ilgari. U doimiy ravishda oziq-ovqat va kommunal to'lovlar narxining oshishi sababli qiyinchiliklarga duch kelardi. Nafaqasi bir yilda bir marta yoki umuman oshmasligi mumkin edi. Yangi qonun bilan agar inflyatsiya darajasi masalan 5% ga ko'tarilsa, Oysha buvining nafaqasi ham shu foizga avtomatik tarzda qo'shimcha ariza berishlarsiz oshiriladi. Bu unga kundalik xarajatlarini rejalashtirishda ishonch beradi va xarid qobiliyatini saqlab qolishga yordam beradi. Yoki Samarqand viloyatida yashovchi 65 yoshli Farmon bobo misolida ko'raylik. Uning nafaqasi ilgari 20 million so'm edi. Yangi mexanizm bo'yicha yil oxiriga kelib umumiy inflyatsiya 8% tashkil etgani hisobga olinib, uning nafaqasi avtomatik ravishda 40 ming so'mga oshirib 20 million ming so'mga aylanadi. Bu albatta hayot sifatini sezilarli darajada yaxshilaydi. Alohida himoyaga muhtoj nafaqaxo'rlar uchun qo'shimcha ijtimoiy to'lovlar joriy etish to'g'risida. Bu qonun yolg'iz yashovchi, nogironlik bo'lgan yoki juda kam ta'minlangan nafaqaxo'rlar uchun muntazam ravishda qo'shimcha moddiy yordam ko'rsatishni nazarda tutadi. Ilgari bunday to'lovlar ko'pincha bir martalik aksiyalar yoki xayriya tadbirlari shaklida bo'lardi. Ularning doimiy mexanizmi mavjud emas edi. Endi esa aniq mezonlar asosida doimiy qo'shimcha to'lovlar belgilanadi. Kimga foydali? Ushbu
qonun birinchi navbatda yolg'iz yashovchi keksa fuqarolar va ilk guruh nogironligi bo'lgan nafaqaxo'rlar hamda oilaning o'rtacha oylik daromadi belgilangan eng kam miqdordan past bo'lgan nafaqaxo'rlar uchun mo'ljallangan. Real hayotdan misol. Farg'ona shahrida yolg'iz yashovchi 75 yoshli Zuhra xola bor. Uning farzandlari chet elda ishlaydi, o'zi esa nafaqasi bilan yashaydi. Ilgari u qishda issiqlik uchun yoki dori-darmon sotib olishda qiynalardi. Birovdan yordam kutardi. Yangi qonun bo'yicha u har oyda nafaqasiga qo'shimcha ravishda belgilangan miqdorda, masalan, eng kam nafaqa miqdorining 20% miqdorida 26 ming so'm qo'shimcha mablag' oladi. Bu unga asosiy ehtiyojlarini qondirishda, ayniqsa kutilmagan xarajatlar paydo bo'lganda juda katta yordam beradi. Yoki Qoraqalpog'iston Respublikasida yashovchi nogironligi bo'lgan 6 yoshli Berkinboy akani olaylik. Uning nafaqasi tirikchilik uchun arang yetardi. Yangi qonun unga har oy belgilangan miqdorda, masalan, 100 ming so'm miqdorida qo'shimcha to'lov olish imkonini beradi. Bu pullar uning dori-darmon xarajatlarini qoplashga yoki yaxshiroq oziqlanishga yordam beradi. Ishlayotgan nafaqaxo'rlar uchun nafaqani qayta hisoblash jarayonini soddalashtirish to'g'risida. Bu qonun nafaqa olib, shu bilan birga ishlashni davom ettirayotgan fuqarolar uchun nafaqani qayta hisoblash jarayonini sezilarli darajada soddalashtiradi. Ilgari ishlashda davom etayotgan nafaqaxo'rlar uchun nafaqani qayta hisoblash murakkab va uzoq davom etadigan jarayon edi. Buning uchun ko'p hujjatlar yig'ish, bir necha idoralarga borish talab qilinardi yangi qonunga ko'ra. Endilikda bu jarayon avtomatlashtiriladi yoki ancha soddalashtiriladi. Ish beruvchining ma'lumotlari asosida yoki raqamli xizmatlar markazlari orqali bir necha hujjat bilan bu masalani hal qilish mumkin bo'ladi. Kimga foydali? Bu qonun nafaqaga chiqqandan keyin ham faol mehnat faoliyatini davom ettirayotgan barcha nafaqaxo'rlar uchun muhim. Ular o'zlarining mehnat stajini va daromadlarini hisobga olgan holda nafaqalarni qayta hisoblashdan manfaatdor bo'ladilar. Real hayotdan misol. Buxoro viloyatida yashovchi. Maktabda o'qituvchilik faoliyatini davom ettirayotgan Olmadagi yoshli Mahbuba opa misolini olaylik. U nafaqaga chiqqandan keyin yana 5 yil ishladi. Ilgari 5 yillik mehnatini hisobga olgan holda nafaqasini qayta hisoblash uchun u pensiya jamg'armasi bo'limiga ish joyidan ma'lumotnomalar yig'ib, kamida 2-3 marta borib kelish kerak edi. Har safar navbatda turish, turli blankalarni to'ldirish unga ancha qiyinchilik tug'dirardi. Endilikda yangi qonun tufayli u barcha kerakli ma'lumotlarni elektron tarzda yuborishi yoki bir marta raqamli xizmatlar markaziga borib arza yozishi kifoya. O'zi to'lagan soliqlar va mehnat stajiga qarab uning nafaqasi avtomatik ravishda masalan 7 ming so'mga oshiriladi. Bu nafaqaxo'rlar uchun vaqtni tejash va qog'ozbozlikni kamaytirishda katta qadamdir. 4. Nafaqa xizmatlar uchun raqamli platformalar va mobil ilovalar joriy etish to'g'risida. Bu qonun nafaqa bilan bog'liq xizmatlarni to'liq raqamlashtirishni, ya'ni onlayn platforma va mobil ilova orqali amalga oshirish imkoniyatini yaratishni ko'zda tutadi. Ilgari nafaqa bilan bog'liq har qanday ma'lumotni olish, ariza berish yoki holatni tekshirish uchun pensiya jamg'armasi bo'limiga shaxsan borish talab qilinardi. Bu ayniqsa jismoniy imkoniyati cheklangan yoki chekka hududlarda yashovchi nafaqaxo'rlar uchun katta muammo edi. Endilikda mobil telefoningiz yoki kompyuteringiz orqali uydan chiqmasdan turib nafaqangiz holati, oshirilish hisob raqami haqida ma'lumot olish, hatto ba'zi turdagi arizalarni olish, onlayn topshirish imkoniyati yaratiladi. Kimga foydali? Texnologiyalardan foydalanishga qiziquvchi barcha nafaqaxo'rlar, ayniqsa shahar joylarida yashovchi va yoshroq nafaqaxo'rlar, shuningdek uzoq qishloqlarda yashovchilar uchun bu juda qulaylik yaratadi. Ularga shaharga qatnashning hojati qolmaydi. Real hayotdan misol. Andijon viloyatining chekka qishloqlaridan birida yashovchi 68 yoshli Xolmat amaki bor. U nafaqasining kartaga tushganini yoki qandaydir o'zgarishlar bor yo'qligini bilish uchun har safar shaharga borib kelishga majbur edi. Bu unga qiyinchilik tug'dirardi. Yangi mobil ilova yordamida u endilikda uyda o'tirgan holda telefon orqali nafaqasining harakatini kuzatishi, so'nggi ma'lumotlarni tekshirishi va hatto ba'zi hujjatlarni onlayn yuklashi mumkin bo'ladi. Bu uning vaqtini tejaydi va jismoniy yuklamasini kamaytiradi. Yoki Toshkentda yashovchi onim yoshli Gulnora opaning nafaqasiga qo'shimcha to'lov tushganligi haqida ma'lumot kerak bo'lsa, endilikda u mobil ilova orqali bir necha soniyada tekshirishi mumkin. Ilgari buning uchun unga pensiya
jamg'armasining qabulxonasiga borish kerak edi. 5. Sanatoriya kurort yo'llanmalarini taqsimlashda shaffoflikni oshirish va ulardan foydalanishni kengaytirish to'g'risida. Bu qonun nafaqaxo'rlar uchun sanatoriya kurortlarda davolanish uchun beriladigan imtiyozli yo'llanmalarni taqsimlash mexanizmini tubdan o'zgartiradi va shaffoflikni oshiradi. Ilgari bu yo'llanmalar ko'pincha tanish bilish orqali yoki faqat ba'zi toifadagi nafaqaxo'rlarga yetib borardi. Ko'pchilik imtiyozli yo'llanmalar borligidan bexabar qolardi yoki ularni olishga umid ham qilmasdi. Endilikda yo'llanmalarni taqsimlash jarayoni to'liq elektronlashtiriladi va aniq mezonlar asosida adolatli navbat bilan amalga oshiriladi. Bundan tashqari imtiyozli yo'llanmalar soni ham sezilarli darajada oshiriladi. Kimga foydali? Sog'ligini tiklashga muhtoj bo'lgan barcha nafaqaxo'rlar, ayniqsa surunkali kasalliklarga chalinganlar va jismoniy imkoniyati cheklanganlar uchun bu qonun juda muhimdir. Real hayotdan misol. Qashqadaryo viloyatidan 72 yoshli Xoljon bobo bel og'rig'idan aziyat chekadi. Ilgari u sanatoriya yo'llanmasini olishni istardi, ammo qanday olishni bilmasdi. Kimgadir murojaat qilish kerakligini o'ylab oxir voz kechardi. Endilikda yangi elektron tizim orqali u arizani onlayn topshirishi va adolatli navbat asosida imtiyozli yo'llanma olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu nafaqat uning sog'ligini tiklashga yordam beradi, balki davlatning unga g'amxo'rligini ham his qiladi. Yoki Namangan viloyati yashovchi 15 yoshli Ra'no opa, uning yurak qon tomir kasalligi bor. Ilgari yo'llanma olish uchun ko'plab idoralar orasida yugurish, shifoxonadan anketalar yig'ish kerak edi. Endi esa u tibbiy xulosalarni taqdim etish orqali elektron navbatga turishi va shaffof tizim orqali o'z navbatini kutishi mumkin. Imtiyozli yo'llanmalar soni ko'paygani sababli uning olish imkoniyati ham ortdi. 6. Vafot etgan nafaqaxo'rning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilish mexanizmlarini takomillashtirish to'g'risida. Bu qonun vafot etgan nafaqaxo'rning qaramog'ida bo'lgan oila a'zolariga beriladigan boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi va boshqa ijtimoiy yordam turlarini berish tartibini soddalashtiradi va qo'llab-quvvatlash choralarini kuchaytiradi. Ilgari boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini rasmiylashtirish ko'plab qog'ozbozliklar, huquqiy noaniqliklar va uzoq kutish jarayonlari bilan bog'liq edi. Ko'p hollarda yosh bolali onalar yoki nogironligi bo'lgan qaramog'idagilar bu jarayonlardan qiynalardi. Yangi qonun bilan bu jarayonlar ancha soddalashtiriladi. Zarur hujjatlar ro'yxati qisqartiriladi va murojaatlarni ko'rib chiqish muddatlari qat'iy belgilanadi. Shuningdek, ba'zi turdagi oylarga qo'shimcha yordamlar ham ko'zda tutilgan. Kimga foydali? Nafaqaxo'r vafot etganidan keyin uning qaramog'ida qolgan oila a'zolari, jumladan yosh bolalar, nogironligi bo'lgan farzandlar, beva ayollar belgilangan shartlarga muvofiq uchun juda muhim. Real hayotdan misol. Jizzax viloyatida yashovchi 35 yoshli Gulchehra ismli ayolning turmush o'rtog'i nafaqaxo'r edi va vafot etdi. Uning qaramog'ida 2 nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Ilgari turmush o'rtog'i vafot etgach, u boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olish uchun juda ko'p ovoragarchiliklarga duch keldi. Marhumning ish staji haqida ma'lumotlar yig'ish, guvohnomalar olish, bir necha idoralarga borish. Bu jarayonlar oilaning og'ir ahvolini yanada murakkablashtirdi. Yangi qonun tufayli endi Gulchehra opa o'z arizasini tezroq va kamroq hujjatlar bilan topshirishi mumkin. Jarayon qisqardi va qonun uni qanday holatlarda qo'shimcha himoya qilishini aniq belgilab berdi. Bu esa unga va bolalarga og'ir damlarda tezroq moddiy yordam olish imkonini beradi. Yoki Xorazm viloyatida yashovchi o'zi ham nogiron bo'lgan 60 yoshli Otabek amakining onasi vafot etdi. U onasining qaramog'ida edi. Yangi qonun uning boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini rasmiylashtirish jarayonini ancha soddalashtiradi va unga qo'shimcha moddiy yordam olish imkoniyatini beradi. Asosiy qism 2. Qoidalardagi istisnolar, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Har bir qonun yoki qarorda bo'lgani kabi, bu yangi qoidalarda ham ba'zi istisnolar, diqqat qilish kerak bo'lgan nuanslar va ehtimoliy tuzoqlar mavjud. Ularni bilish sizni yoqimsiz vaziyatlardan asraydi. Birinchi qonun, ya'ni nafaqalarni indeksatsiyalashda shuni yodda tutish kerakki, oshirish foizi inflyatsiya darajasiga bog'liq bo'lsa-da, aniq foizni hukumat belgilanadi. Ya'ni u inflyatsiya darajasidan kam bo'lmagan tarzda belgilanishi mumkin. Bu esa inflyatsiya darajasidan biroz yuqori ham bo'lishi ehtimolini anglatadi, lekin mutlaqo har doim bir xil bo'lmasligi mumkin. Ba'zi hollarda agar iqtisodiy vaziyat keskin o'zgarsa, yil davomida indeksatsiyalash soni kamayishi yoki o'sishi mumkin.
bu nuanslarni diqqat bilan kuzatib borish kerak. Shuningdek, ba'zi maksimal nafaqa miqdorlariga yetgan nafaqaxo'rlar uchun indeksatsiya nafaqa miqdorini oshirmasligi mumkin. Chunki ular allaqachon belgilangan maksimal chegaraga yetgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi qonundagi qo'shimcha ijtimoiy to'lovlar masalasida yolg'iz yashovchi, kam ta'minlangan degan tushunchalarning aniq mezonlari mavjud. Masalan, agar nafaqaxo'r o'g'li yoki qizi bilan birga yashasada, ular uzoq muddat chet elda bo'lsa, u rasman yolg'iz hisoblanmasligi mumkin. Bu kabi holatlarda murojaat qilishdan oldin aniq mezonlarni pensiya jamg'armasidan yoki mahalla fuqarolar yig'inidan aniqlashtirish shart. Kam ta'minlanganlik darajasini aniqlashda esa oilaning umumiy daromadi, jumladan barcha oila a'zolarining ish haqi, nafaqalari va boshqa daromadlari hisobga olinadi. Ba'zi hollarda bankdagi katta miqdordagi depozit ham daromad sifatida qabul qilinishi mumkin. Bu esa to'lovni olishga to'sqinlik qilishi mumkin. Uchinchi qonun, ya'ni ishlayotgan nafaqaxo'rlar uchun qayta hisoblashda shunday bir tuzoq bo'lishi mumkin. Agar nafaqaxo'r norasmiy ravishda ishlayotgan bo'lsa, uning qo'shimcha mehnat staji va daromadi hisobga olinmaydi. Qayta hisoblash faqat rasmiy ravishda ishga joylashgan va soliqlari to'lab borilayotgan shaxslarga tegishli. Shuningdek, agar nafaqaxo'rning maoshi juda oz bo'lsa, qayta hisoblash nafaqa miqdorini sezilarli darajada oshirmasligi ham mumkin. Bu holatlarni oldindan bilish va rasmiy ishga joylashishga e'tibor berish muhim. Ba'zi ish beruvchilar nafaqaxo'rni rasmiy ro'yxatdan o'tkazmasligi mumkin. Bu esa uning huquqlariga ta'sir qiladi. 4-qonun raqamli xizmatlar borasida texnologiyalardan foydalanishda qiynaladigan nafaqaxo'rlar uchun boshida bir oz noqulaylik tug'dirishi mumkin. Garchi bu xizmatlar soddalashtirilgan bo'lsa-da, baribir mobil ilovani yuklab olish, undan foydalanishni o'rganish kabi kichik to'siqlar bo'lishi mumkin. Bunday hollarda yaqinlardan yoki raqamli xizmatlar markazlaridagi mutaxassislardan yordam so'rash tavsiya etiladi. Shuningdek, internetga ulanish imkoniyati cheklangan joylarda yashovchilar uchun bu xizmatlar to'liq samarali bo'lmasligi mumkin. Shaxsiy ma'lumotlar xavfsizligi masalasiga ham alohida e'tibor qaratish lozim. 5-qonun sanatoriya kurort yo'llanmalari bo'yicha shuni yodda tutish kerakki, yo'llanmalar soni ko'paytirilsa-da, talab hali taklifdan yuqori bo'lishi mumkin. Bu degani, elektron navbatga turganingizda ham ma'lum muddat kutishingizga to'g'ri kelishi mumkin. Shuningdek, yo'llanma olish uchun tibbiy ko'rsatmalar muhim. Ba'zi kasalliklar bilan, masalan, o'tkir yuqumli kasalliklar yoki ruhiy buzilishlar bilan og'riganlarga yo'llanma berilmasligi mumkin. Navbat tizimida adolatli joylashish uchun hujjatlarni to'g'ri va to'liq taqdim etish muhim. 6-qonundagi boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi masalasida nafaqaxo'rning qaramog'ida bo'lgan oila a'zolari degan tushunchaning aniq huquqiy ta'rifi bor. Masalan, voyaga yetgan, mehnatga layoqatli va o'z daromadiga ega bo'lgan farzandlar odatda bu turdagi nafaqaga da'vo qila olmaydi. Shuningdek, beva ayollar yoki erkaklar uchun ham ma'lum yosh cheklovlari va boshqa shartlar mavjud bo'lishi mumkin. Bu shartlarni oldindan aniqlashtirish va barcha hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirish muhim. Ba'zi hollarda agar marhumning mehnat staji yetarli bo'lmasa, nafaqa miqdori kutilganda kamroq bo'lishi mumkin. Amaliy maslahatlar: tomoshabin nima qilish kerak? Aniqlik kiritish uchun qayerga borish kerak? Qanday hujjatlar yig'ish kerak? Nimani yozish kerak? Aziz do'stlar, yuqorida aytib o'tganimdek, bu yangi qonunlar va qarorlar sizning hayotingizga bevosita ta'sir qiladi. Shuning uchun men sizga quyidagi amaliy qadamlarni tavsiya qilaman. 1. Ma'lumot manbalarini aniqlashtiring. Birinchi navbatda o'zingiz yashayotgan hududdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Ularda barcha yangi qonuniy hujjatlar bo'yicha eng dolzarb va to'liq ma'lumotlar mavjud. Hukumatning rasmiy veb saytlarini, masalan, pensiya jamg'armasi, Adliya vazirligi saytlari kuzatib boring. Yangi qonunlar to'g'risidagi matnlar odatda u yerda chop etiladi. Mahalliy hokimliklar va mahalla fuqarolar yig'inlarida ham nafaqaxo'rlar uchun maxsus ma'lumotlar stendlari yoki maslahatchilar bo'lishi mumkin. Ular ham sizga yo'l ko'rsatishadi. Eng muhimi, may oyining 1-kuniga qadar o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob topishga harakat qiling. Chunki aksariyat o'zgarishlar aynan shu sanadan kuchga kiradi yoki shu sanagacha ma'lumotlar to'planishi kerak. 2. Sizga tegishli bo'lgan qonunni aniqlang va harakat qiling. Agar siz ishlayotgan nafaqaxo'r bo'lsangiz, ish beruvchingiz bilan bog'lanib, sizning mehnat tajribangiz
va to'langan soliqlaringiz haqidagi ma'lumotlar pensiya jamg'armasiga muntazam ravishda taqdim etilayotganiga ishonch hosil qiling. Agar onlayn qayta hisoblash mexanizmi ishga tushgan bo'lsa, buning qanday ishlashini bilib oling. Agar siz yolg'iz yashovchi, nogironligi bo'lgan yoki kam ta'minlangan bo'lsangiz, mahalla fuqarolar yig'iniga borib, qo'shimcha ijtimoiy to'lovlar uchun ariza berish shartlari va zarur hujjatlar ro'yxatini aniqlashtiring. Odatda oilaning moddiy ahvoli haqidagi ma'lumotnoma, nafaqa guvohnomasi va pasport talab qilinadi. Ba'zi hollarda tibbiy ma'lumotnomalar ham so'ralishi mumkin. Arizangizda o'zingizning aniq ahvolingizni va nima uchun ushbu to'lovga muhtoj ekanligingizni qisqacha bayon eting. Agar siz sanatoriy kurort yo'llanmasiga muhtoj bo'lsangiz, mahalliy sog'liqni saqlash bo'limi yoki poliklinikangizdagi oilaviy shifokorga murojaat qiling. Ular sizga tibbiy xulosa berishadi va elektron navbatga turish tartibini tushuntirishadi. Odatda pasport, nafaqa guvohnomasi, tibbiy xulosa va arizani topshirish kerak bo'ladi. Agar nafaqaxo'r vafot etgan bo'lsa va uning qaramog'ida qolgan bo'lsangiz, pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olish shartlarini aniqlang. Odatda marhumning o'lim guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, agar bo'lsa, bolalarning tug'ilganlik guvohnomalari, oilaning qaramog'ida bo'lganligini tasdiqlovchi hujjatlar, masalan, mahalla fuqarolar yig'inidan ma'lumotnoma va pasportingiz talab qilinadi. Arizangizda oilangizning tarkibini, qaramog'ida kimlar qolganini va nafaqaning ahamiyatini ko'rsating. Raqamli xizmatlardan foydalanishni istasangiz, mobil ilovani yuklab oling va uni qanday ishlatishni yaqinlaringizdan yoki raqamli xizmatlar markazidagi mutaxassislardan o'rganing. Bu juda qulay va vaqtni tejaydi. O't hujjatlar tayyorlang, har qanday murojaat qilishdan oldin. Pasportingiz, nafaqa guvohnomangiz agar mavjud bo'lsa, mehnat daftarchangiz, nikoh guvohnomangiz, farzandlaringizning tug'ilganlik guvohnomalari va boshqa tegishli ma'lumotnomalarning asl nusxalari va nusxalarini tayyorlab qo'ying. Hujjatlaringizning tartibli bo'lishi jarayonini tezlashtiradi. 4. Savol berishdan tortinmang. Agar sizga biron bir jihat tushunarsiz bo'lsa, pensiya jamg'armasi mutaxassislaridan yoki huquqshunoslardan so'rashdan aslo tortinmang. Noto'g'ri ma'lumotlarga yoki noto'g'ri harakatlarga asoslanishdan ko'ra aniqlashtirib olgan afzal. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, Prezidentimiz tomonidan imzolangan bu 6 ta qonun va qaror nafaqaxo'rlarimizning hayotini yanada farovon va adolatli qilishga qaratilgan muhim qadamlardir. Bu o'zgarishlar sizning moliyaviy barqarorligingizni ta'minlash, ijtimoiy himoyangizni kuchaytirish va davlat xizmatlaridan foydalanishni soddalashtirishga xizmat qiladi. Unutmang, ushbu ma'lumotlarning barchasi sizning huquqlaringiz va imkoniyatlaringizni to'liq anglab yetishingiz uchun muhimdir. Bugungi video siz uchun foydali bo'ldi deb umid qilaman. O'z fikrlaringizni ushbu qonunlar haqidagi mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu biz uchun juda qimmatli. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shunda biz kelajakda ham sizga eng muhim va dolzarb ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha